Nechinchi bo'ldi? 12. 12. Necha so'radilar? 10 million 700 so'rab 10 turibdilar. Million 700 so'rab turibdilar. Deytincha necha bo'lsa ijaz? Deydi 11,5. 11,5. Nima bo'ldi bu yigitcha? 322 so'm. Telefon nomeri 80 99 116 29 97. Daragi ko'pmang? Bodarak. Bo'ladi, yaxshi. 76 kilo, 76, 77 kilo chiqadi. Necha so'mdan bir mol o'tay? 10 so'm. Ikkisi bir yerda terazining yonidan boramiz. Tonna o'lchaydi bu? 12 tonna o'lchaydi ekan. Necha so'mdan bir mol o'lchagan? 10 ming. Bozordan to'rinda joylashgan katta ugizlarning yonida. Qani xizmatlar, bir taraz bir mol o'lchagan necha so'm? 10 so'm. Mol soniga qarab boradi, yo'limiz. Bir mol bo'lsa necha so'm masalan? 80 so'm. Kuyruq 95lik. 238 82 02. Necha onajon? 23. Unajimi, o'gichami, bolasi? O'gichcha ekan. O'gichcha. 23 dan o'ssa, 23 dan o'ssa beradi ekan. Obunachilar, yana tug'an serimiz. Necha deb turibsiz buni, usta? 23. Bozor necha chiqdi? 20 ga. Necha bo'lsa berasiz? 20,5 bo'lsa beradi ekan. Ikkinchi tush. Ikkinchi tush. Necha litr suti bor? 8 litr. 8 litr suti bor. O'zakdan. O'zakdan tashqari. Unajon. Yangi moli. Telefon nomeri qoldiramizmi? Qaldirar. Boshqalar ham bor, yana olaman desalar. 93 903 09 29. Shu nomerga aloqa chiqarasizlar. Yangiariqning moli. Ajoyib birinchi tush.